Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve alihi ve sahibi ecmain. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kılıp aytadı. Estağfirullah. Nahnu nequssu aleyke ahsanal qasasi bima avhayna ileyke hadal Kur'an ve in kunta min qablihi le minel gafilin. Ey Muhammed aleyhisselam, elbette biz sizge mana şu Kur'an'da kıssalarının en güzellerini sözler veremez. Ve halen ki bu kıssalardan siz gafıllardan ediniz. Allah'ın zikreden gafılmaz. Belki bana şu kıssalardan gafıl edin. Nahnu nekussu aleyke nebahum bil hak. O peygamberlerine kıssalarına sizge röy röz sözler veremez Allah-u Teala başka ayette. Başka ayette faksusil kasasa leallahum yetefekkerun. Bana şu kıssalarda olarak sözler verin ki Muhammed Aleyhisselam şayet ular fikir yürütücülerden buluşsa. Mana shu yuqorida aytilgan oyatlar bu payg'ambarlarning qissalari qanchalik mohiyati kattaligini, qanchalik qadri ulug'ligini belgilab beradi. Rasululloh mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayoti va xolovursa boshqa hamma o'tgan payg'ambarlarning hayoti mu'minlarga va kelajakda yetib keladigan barcha bir ummatlarga bu ibrat namuna bo'ladi. Siz bilan biz avvalgi ummatlarning holidan xabar olishimiz uchun ularda qilgan xatolarga tushib qolmasligimiz uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ba'zi payg'ambarlar qissalarini mufassal, ba'zilarini muxtasar bayon qildi. Aqlli odam boshqalarda xatosini ko'rib, dars olib, ana shu xatoga tushmaslikka harakat qiladi. Aqli yo'q odam o'zini qilgan xatolardan dars oladi. Alloh taolo siz bilan bizga bu payg'ambarlarning qissalarini avvalgi o'tgan qavmlarda so'zlab beryaptiki, ey Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, avvalgi ötken kavimlerden ötken sadır bugün hatalarda sizler kımıyorlar ve onlarda haliye sizler düşüklemiyorlar. Siz bilen bizge bana şu Kur'an'da zikir kılıngan peygamberlerini sonu 25'te. 25'te peygamberinin ismi zikir kılıngan. Estağfirullah. وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَنْ نَشَاءَ اِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ Alloh taolo payg'ambarlarni ba'zilarini qissalarini Qur'onda mufassal bayon qildi, ba'zilarini muxtasar bayon qildi. Va kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak va ja'aka fi hadhihi al-haqq va maw'ida va zikra lil mu'minin. Har bitta ishni qilishlikdan odam, har qaysi odamda ko'zlagan maqsadlari bo'ladi. Mana shu qissalarni o'rganishdan avvalgi maqsadlarimizni belgilab olaylik. Qissalarni o'rganishdan nima maqsad ko'zlanadi? Bu faqat eshitib qo'yib, ha, bir zamonlarda manaqa ish bo'lgan ekan, bir zamonlarda unday bo'lgan ekan deb bu ko'ngil xushligi uchun eshitib qoladigan qissalar emas bu. Bu xayoliy qissalar emas. Odamda xayoliga kelgan bu roman yoki qandaydir ertak hikoya emas. Bu qissalarning qadri hayotda sodir bo'lgan, voqei bo'lgan qissalar va bu qissalarda so'zlayotgan zot Alloh azza va jalla. Bu qissalardan o'rganishdan maqsad birinchisi qalblar taskin topishligi. Ana shu payg'ambarlardan sizga qissalarni so'zlab beramiz, qalbingiz tasbiki taskin topishligi uchun deyapti Alloh taolo. Demak, hayotda ba'zi bir ishlar bo'lgan paytda shuni ko'rib turib, avvalgi ummatlarning holidan xabardor bo'lsak, ha, o'sha paytda bunday bo'lgan edi, ha, bu ham bunday bo'ladi. Qavmlar bo'lgan. Man ashadda minna quvvat deyishgan, bizdan ko'ra quvvatliroq kim bor endi deyishganda Alloh taolo Avalam ya'lam anna Alloh allazi xalaqakum huwa ashadda minkum quwwa. Avlar yo'qdan ularni bor qilgan Alloh ulardan quvvatliroq ekanligini esdan chiqarib qo'yishdimi? Vayron qutashamadimi ot qavmini? Shu narsani takrorlamaslik uchun biz qissalardan xabardor bo'lishimiz kerak. Ba'zi birovlar birovga zo'ravonlik qilayotgan bo'lsa, bir xalq ikkinchi xalq ustida tajovuz qilayotgan bo'lsa, ot qavmini eslab qo'yaveramiz. Ot qavmi ham pufak birodarlar, qancha ichgan sari shuncha terisi nabzlashadi, nimaga yaqin bo'ladi? Otilishlik yaqin bo'ladi. Ya'ni aytamizki, ha, bu narsani biz bilamiz deymiz. Ha, bu avvalgilardan bunday bo'lgan, endi bunday bo'ladi. Ya'ni sendan burungilar sen qilgan ish qilgan edi, ularda holidan biz xabarimiz bor. Uni biz qilmaymiz. Ikkinchidan, tarix kitoblariga aralashgan botinni yo'q qilish uchun o'rganamiz bu qissalarni. Ya'ni tarix shunaqa narsa ekanki, har bitta davr, har bitta bir tuzum kelgan paytda o'zini siyosatiga to'g'ri kelgan qilib tarixda gapirib bera olgan ekan. Bir davlat bo'ldi. O'zimizni ota-bobolarimiz yurtiga bostirib kelgan
bosqinchilarni, g'ayribinlarni haydab chiqarishga kurashganlarni bosmachi deb birodarlar. Va holanki vatanini himoya qilishga chiqqan haqiqiy bir o'g'il bolalar emasmidi o'shular? O'shpata chappacha olishani o'rganmiz, ha, bosmachi ekan ular deb. Subhanalloh, o'ylab ko'rmagan ekanmiz. Ha, u o'zini yurti bo'lsa, nariga bostirib kelgan bo'lsa, bu himoya qilayotganda bosqinchi umi bumi? Lekin inson qo'li bilan yozgan tarix xolasa xolamasa orasiga botir aralashib qolishiga ehtimoldan xolimas ekan. Lekin bu qissalarda afzalligi Alloh azza va jalla Qur'onda bayon qilyapti. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Alloh taolo aytadi, biz bu Qur'onni o'zimiz nozil qildik va himoya qilib berishiga ham o'zimizni zimmamizga dedi. Demak, bu yerda qanday qissa kelgan bo'lsa, shunday sodir bo'lgan. 100% toza birodarlar. Hech qanaqa davrga, hech qanaqa siyosat, hech qanaqa bir odamlarning ra'yiga qarab yozilgan emas bu tarix. Uchinchidan, mavoiza, zikr mu'minlar uchun. Mu'minlar eslatma olish kerak. Qorun ja pullar olgan ekan. Terisiga sig'may ketgan ekan. Innama utitu ala ilmin indi. Men bu pullarga o'zimi ilmim bilan, o'zimi aqlim bilan, o'zimi harakatim bilan yetishdim. Nimaga zakot beraman degan ekan birodarlar. Shunda dunyo hayotini havas qilganlar qarab turib, ha, bu Qorunni zuvolasini katta olganda qani edi bizda ham o'shundagi narsa bo'lsa deb havas qilganda iymon keltirganlar aytdiki, "Ey, sizlarga berilgan iymonning qadri balad. Bu narsani havas qilmanglar" deb turdi, shunday yer yutib yubordi. Qaraymizda, ha, insonda qo'lida qancha bo'lishdan qat'i nazar iymon bo'lsanglar, qolgan ish narsa emas ekan. Kirib ketdi, qiyomatgacha bir qarishdan botib boradi deyiladi rivoyatlarda Qorun. Boyligi shunaqa bo'lganki, Alloh taolo boyligini dollar bilan, tilla bilan o'lchagan emas. Kalit bilan o'lchagan. Biz unga shundagi bir xazinalarni berdikki, xazinalari berkitilgan uylarda kalitini ko'tarib yurgani bir nechta quvvat egasi bo'lgan kishilar qiylanardi deydi. Kalitini ko'tarilgani 3-4 qora qullari qiylanardi, kalitdi. Endi har bitta kalit bitta xona degani. Har bitta xona degani boylik degani. Lekin qaytyapti. Aytyapmiz-ku, mavoiza va eslatma mu'minlar uchun. Boshinglar osmonga yetsa shunchalik bo'lasizlar birodarlar. Lekin nimasini olib ketdi? Demak, bu qissalarni o'rganishdan maqsad qalbimiz taskin topishligi uchun, tarixni yaxshi o'rganishligi uchun va qalblarimiz taskin topishligi uchun. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallamalloh va rafa'a ba'dahum darajat va atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat va ayyadnahu bi ruhil qudus. Bu payg'ambarlar qissalarini Alloh subhanahu va taolo bilan bizga bayon qiladi. Birini ikkinchisidan mufazzal qildik. Ba'zi payg'ambarlarga Alloh taolo so'zladi. Ba'zisini darajasini ko'tardi, ba'zisini otasiz yaratdi, ba'zisini otasiz ham onasiz ham yaratdi. Toki otasiz yaratgan Iso alayhissalomni Xudo o'g'li deyishmasin. Chunki onasi bor edi Iso alayhissalomda. Ha, Odam alayhissalom deyish bundan kattaroq emasmidi? Otasi ham, onasi ham yo'q edi-yu. Otasiz yaratsanglar Xudo o'g'li deysizlarmi? Odamga qaramaysizlar deyapti Alloh taolo. Va laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk va minhum man lam naqsus alayk. Dar haqiqat, ey Muhammad alayhissalom, sizdan avval ham biz payg'ambarlarni yuborganmiz. Ba'zilarini sizga so'zladik Qur'onda, ba'zilarini so'zlamadik. Laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi va tafsila kulli shay'in va hudan va rahmatan liqaumin yu'minun. Mana shu payg'ambarlarning qissalarida dedi Alloh azza va jalla aql egalari uchun ibrat bor, namuna bor. Birodarlar, qaraylik, bu payg'ambarlarning hayotida poshshohlari bor. Agar poshshoh bo'lsak, ibrat olaylik. Boylari bor, ibrat olaylik. Chiroylilari bor, ibrat olaylik. Ha, bir odam chiroyli bo'lsa, xaridori ko'p bo'lib yurgan bo'lsa, haligi shu chiroyini bahona qilib ibodatdan qoldim deyolmas ekan. Yusuf alayhissalomning chiroyi butun mahluqot chiroyiga barobar edi. Bir aytar ekan, xotinim yomon desa, Lut alayhissalom Nuh alayhissalomni sog'inar ekan, xotini Lut xonni tinchal yomonmidi? Bir odam kasalidin desa, Ayyub alayhissalomni sog'inar ekan. Bir odam kambag'alchilik qursin, shu kambag'alchilik bilan bo'lib, bolachaqa yaxshi qolmagan ekanman, ibodat qilolmagan bo'lsa, Iso alayhissalomni yaxtagidan boshqa hech narsa bo'lmagan ekan hayotda.
İsa Masih deyilişiga birinci rivoyatda onasi tug'ilganda yog' bilan masih qilgani shuning uchun masih deyiladilar ki ikkinchisida sayohat qilib yuradi yer yuzida vatani yo'q edi uyi bo'lmagan ekan birodar Iso alayhissalomda uyi bo'lmagan ekan payg'ambarlarni qarasangiz albatta sizga ayni sizga mos keladigan bitta payg'ambarni bir hayoti bor yoki sahobalarniki bor bittasini poshshohligi Allohning ibodatini to'smadi bittasini gadayligi Allohning ibodatini to'smadi bittasini bolasini kofirligi bittasini xotinini kofirligi Allohning ibodatidan to'smadi yer yuzida yashayotgan odamlarda eng afzali kimlar payg'ambarlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi payg'ambarlardan keyin yer yuzini bosgan odamda eng afzali bu Abu Bakr Siddiq o'shunda ham Abu Bakr Siddiq odamlarda eng afzali bo'lishi bilan payg'ambarlar darajasiga ko'tarila olmaydi Payg'ambarlar, birodarlar, bu hidoyat chiroqlari. Insonlarda zulmatga, jahannamga qarab ketayotganda yo'l boshlagan yo'lboshchilari. Agar bularda tarixni bilmasak, biz hech narsani o'rganmagan bo'lamiz. Hech bir qavm payg'ambarsiz qolgan emas. Hech bir qavm nazir, ogohlantiruvchisiz qolgan emas. Banu Isroilda bitta payg'ambar bo'lsa, ertasi kuni boshqa payg'ambar chiqaverdi. Bir vaqtda o'zida 3ta payg'ambar ham yashadi. Alloh taolo bandalariga mehribon ekan, ularni adashib ketishligini xohlamas ekan, birodarlar, payg'ambarlarda bo'lishligi Allohga kerakmi, bizga kerakmi? Insonlarga zarurat bu. Insonlarga kerak bu narsa. Alloh taoloning marhamati va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin dedi Alloh taolo Muhammad alayhisalom to'g'risida. Cho'rlaozgina Ey Muhammad Aleyhisselam, biz sizi yeryüzüge, insanlarga rahmet kılıp yubardık deydi. Yani bizi rahmimiz kegenlikden sizi yubardık. Adamlar cehennemden uzlarını sakılap kalışsın. Ve Allah da Allah'a da faydası hüccet koyun buldu. İnna künne en hada gula gafilin. İnna künne en hada gafilin. Kıyamet günü bargende adamlar, peygamberler var mıydı? Cennet dozakta genese var. Biz eşitme genekemiz buna sana. Demesliler için. Allah Azze ve Celle peygamberler yubardı. Ya ki nadir o yoklantırıcılar da yubardı. Her bitti kavimde elbette cennet dozak barlığını haberini etken o yoklantırıcı ötken. Hiç kim Allah'a da oluyor barlığında bahane ya ki hüccet kılamıydı. Ve mâ min ümmetin illa khala fîhâ nadir. Her bir ümmet ötken meğer içi de o yoklantırıcı bugün. Bu kısalarda abzallığı burada kısa kirişkenimiz yok hala. Bu takdimatı bu. Nimani o'rganayotganimizni bilib qo'yaylik, nimani eshitayotganimizni bilib qo'yaylik. Bu xayoli emas bu qissalar. Alloh azza va jalla yozyapti bu qissani. Alloh azza va jalla bizga bayon qilyapti. Demak, birorta oldidan ham, ortidan ham botil kelmaydi. Avvalgi ummatlarning holiga tushib qolmasligimiz uchun, ularni holidan ibrat olishimiz uchun bu suralar, bu qissalar bizga bayon qildi. Bu qissalar insoniyat tarixini umurtqasi. Hamma tarix shunga osiladi. Yeryüzüde insaniyatta hayatı kattık tasir ötkizgen komandanlar, padişahlar, boyvatçalar, şuradaki insanlar ötken. Lekin bunlarda hiç kaçsını tasiri peygamberlerde insanlara gösterken tasir çelik olmuydu tarihiye. Eğer biz peygamberler tarihini bilmeseken biz, Kur'an'ın cüde katta kısmıdan bir haber koyan bulamız. Diğerler üçten biri de koyorayım. Allah'a hala. Bitta Banu Isroil qissasi Qur'onda 70 o'rinda zikr qilingan. 70 ta oyatda emas. 70 o'rin. Ya'ni 4 ta oyat bitta o'rin bo'lishi mumkin. 20 ta oyat bitta o'rin. Shunaqa o'rindan 70 marta kelgan. Nimaga? Nimaga Alloh taolo Musa alayhissalom qissasini eng katta qissa qilib bayon qildi? Banu Isroilni kimligini bilib olinglar deyapti Alloh taolo. Sizlarni va meni dushmanim deyapti. O'zlarini qavmidan bo'lgan, o'zini millatidan bo'lgan, yahudiy bo'lgan Musa alayhissalom Fir'avnni so'yib xor qilib turgan joyida yahudiylarni olib chiqib ketib, 20 ta yaqin mo'jiza ko'rsatdi. Nima muomala qilishdi? Xorlikdan olib chiqib ketgan Musa payg'ambarga qilgan muomalasini ko'rgandan keyin, "Ey musulmonlar, ko'zingizni ochinglar. Bu hech qachon sizlarga el bo'lmaydi bu xalq. Bular sizlarni va meni dushmanim" deyapti. 30 yil qo'shningiz bo'ladi. 100 yıl koştunuz buladı. Lekin Yahudiliği çakaladı o. Gayril mağdubi aleyhim ala dalim. Seni gazabinge uçuramagen ve adaşmagenler yolu bugün doğru yolunu bergin deyken de bana şu kısırlardan havardar buluşumuz gerek.
Nima gendi Yahudi? Nima gendi chunki yomon ko'rishimiz kerak? Nimaga bizni dushmanimiz deyapti Alloh? Eshitaylik birodarlar. Modomiki haq yo'lda yurmoqchi ekanmiz, odamlarni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarmoqchi ekanmiz, biz anbiyolar tarixini o'rganmasdan hech qanday ilojimiz yo'q. Chunki u kishilar da'vatchilarning ustozlari bo'lgan. Shunday emasmi? Agar bir odam bir odamni haqqa da'vat qilmoqchi bo'lsa, kimdandir o'rganish kerak. Ha? Birini shursa nima qilishim kerak? Gapimni olmasa nima qilish kerak? So'ksa nima qilish kerak? Jirillab tashlab chiqib ketish kerakmi? Yunus alayhissalom qavmini bora deb chiqib ketib qoldi, nima oldi? Baliq yutib yubordimi? Ha, demak Alloh yo'lida yetayotgan mashaqqatga nima qilish kerak ekan? Chunki buni mukofotini Alloh azza va jalla beradi. Hech qaysi payg'ambarda oyog'ini taylarga gullarda chachib, gulchambarlar bilan kutishib olmagan ekan, keling deb. Demak, haqqa gapirganda so'kish eshitasiz, haqqa gapirga chaqirganingizda har xil nomlarni olasiz. Bunga nima qilish kerak? Sabr qilish kerakligini qachon o'rganamiz ekan? Payg'ambarlar tarixini o'rganganimizdan keyin. Mana bu qissalarda isroiliyot olinmadi. Ana shu qissani yozgan tarjima kishi, mana Tariq Muhammad Suvadan aytadi, men mana shu qissalarni tayyorlashlikda isroiliyot va zaif hadislarga e'tibor qaratmadim. Hadislarda faqat sahihlarni oldim. Hadislarda Ibn Abbosga, Ibn Kasir va Ibn Jarirga tafsilotda tayanaman. Ya'ni aytilayotgan isroiliyot degani birodarlar, Tavrot va Injildan avvalgi payg'ambarlar haqida aytilgan ma'lumotlar olingan bo'lsa, shu isroiliyot, isroiliy kitoblardan olingan ma'lumot deyiladi. Isroiliyot. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan la tusaddiquha va la tukazzibuha. Ana shu Tavrot va Injilda payg'ambarlar haqida aytilgan ma'lumotlarni yolg'on ham demanglar, rost ham demanglar. Chunki rost bo'lgan joyi ham bor, botil aralashib ketgan joyi ham bor. Biz tasdiqlamaymiz, inkor ham qilmaymiz. Lekin bu qissalarda isroiliyot keltirilgan emas. Agar keltirilgan bo'lsa aytib qo'yilgan. Ya'ni sahih ma'lumotlardan deyarli ma'lumot topolmadim, lekin isroiliyotda mana bunday deyilgan deb qo'yiladi. Qissani boshlaymiz birodarlar. Qissani avvaldan boshlaymiz. Hali Odam alayhissalom yaralmasdan turib bo'lgan ishlar haqida gaplashamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Allohu xoliqu kulli shay'in va huwa ala kulli shay'in vakil. Xalaqas samawati val arda va ma baynahuma fi sittati ayyam thumma istawa ala al-arsh ya'lamu ma yalijul ard fil ardi va ma yakhruju fiha va ma yanzilu minas samai va ma ya'ruju fiha va huwa ma'akum aynama kuntum wallohu bima ta'maluna basir va huwa allazi xalaqas samawati val arda fi sittati ayyam va kana arshuhu ala al-ma. Alloh azza va jalla har bitta narsani yaratuvchi bo'lgan zotdir. Va har bitta ishga Alloh vakildir. Osmonlar yerlarni 6 kunda yaratdi va Allohning arshi suvni ustida edi. Birinchi bo'lib nima yaralgan degan savolga ulamolar quyidagi tartibda javob berishadi. Imom Ahmad musnadlarda keltirilgan sahobalardan Ibn Amr Uqayli so'raydi. Yo Rasululloh, Alloh taolo hali osmon yerni yaratmay turib o'zi qayerda edi? Joy masalasi bular, makon masalasi birodarlar. Qayerda edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kana fi ama bo'shliq dedi. So'ngra arshini suv ustiga yaratdi. Demak, birinchi yaralgan narsa Alloh taoloning arshi suv ustiga yaraldi. Hali yer yo'q, hali osmon yo'q, hali hech narsa yo'q. Allohdan boshqa hech narsa yo'q. Imom Ahmad, Abu Dovud, Termiziy musnadlarda keltirilgan Uboda ibn Somit roziyallohu anhudan Rasululloh aytadi, Alloh taolo yaratgan narsalarning eng birinchisi qalam dedi. Ya'ni yuqoridagi hadisda birinchi arsh deyildi, bu hadisda qalam deyilyapti. Alloh azza va jalla qalamni yaratdi va unga yoz dedi. Qalam nimani yozaman dedi. Mana shu koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani yoz dedi. Va jaral qalamu fi tilka sa'a. Ana shu lahzada boshlab koinotda sodir bo'ladigan har bitta katta ishni, kichik ishni qalam nima qildi? Rizqilarni ham yozib qo'ydi shu yerda. Hali osmon yo'q, hali yer yo'q, inson yo'q, jin yo'q, hech narsa yo'q. Alloh taolo yozib qo'ydi hamma yo'qni.
İmam Müslim'de keltirilgen, qaysi bir narsa eng birinchi bo'lib yaraldi degan savolga jumhur ulamolari fikriga ko'ra Abdulloh ibn Abbosni va Abdulloh ibn Amr ibn Osni quyidagi hadisi hujjat bo'ladi deydi. Alloh taolo mahluqotlarning taqdirini osmon yerni yaratishdan 50 ming yil avval yozib qo'ydi va uning arshi suv ustida edi degan hadisni hujjat qilishadi. Demak, arsh bo'lgan suv ustida, keyin qalam yaratilgan, qalam yozgandan 50 ming yildan keyin boshqa mahluqotlar nima qildi? Yaratıldı. Demek arş, kalem ve hayvan ve mahlukatlar. En birinci narsa kalem yaratıldı. Yani bu bizi dünyamızda taluklu narsalardan kalem yaratıldı. Çünkü kalemde biz tasavvuklu olayımız da kalemde buradalar. Peki onun keyfiyeti kanaka buluşunu Allah Azze ve Celle özü bulamak. İmam Buhari'de keltirilgen İmran ibn Hüseyin'den Yemen'den bir top adamlar kelip Resulullah'dan "Ya Resulullah, sizin aldığınızda dinini yakşırak örgengeni keldik. Yaralışının avvalıda ne mi bu genedi? Bana şuna sakıda sonra geni keldik" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydı "En avval Allah bu arada. Ondan avval hiç kim bu genemez. Onun arşı su üstüde idi. Ve barçana sana zikirde yani lavhul mahfuzda yazdı ve Osmanlı yerini yarattı" deb bergan javobi bizga hujjat bo'ladi. Demek, arş, qalam, lavhul mahfuz va osmon yer undan keyingi mahluqotlar. Bidoyatul xalq mahluqotlarning yaralish haqidagi ulamolar aytgan so'zi mana shunga asoslanadi. Yetadimi? Yarim soat bo'lib qoldi-da. Odam alayhissalom yarashigacha gapirib qo'yamiz ekan bo'lmasa. Mana osmon, yer va boshqa mahluqotlar yaralishi. Imom Ahmad, Imom Muslim darvoat qilingan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi, meni qo'limdan ushlab turib dedi. Alloh tuproqni shanba kuni yaratdi. Tog'larni bozor kuni yaratdi. Daraxtlarni dushanba kuni yaratdi. Kasallik va insonga yoqmaydigan narsalarni seshanba kuni yaratdi. Nurni çarşamba kuni, hayvonlarni payshanba kuni va odamni juma kunini asrdan keyingi vaqtda yaratdi. Shuning uchun juma kuni birodalar muborak kun. Mana shu bizning dunyoimizda yaralgan mahluqotlarning eng oxirgisi odam alayhissalom bo'ldi. Odam alayhissalom asr bilan ana shu shom yoki asr bilan tun orasidagi vaqtda yaratildi. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. Adam aleyhisselam yaralışıdan burun farıştalar bugün, cinler bugün. Mana farıştalarda Allah Ta'ala cüce köp ayetlerde nurdan yaratkenliğini bizge bayan kıladı. Ve halakal cehennem min marici min nar. Cinler neyse ottan yaratkenliğini bayan kıladı. Demek rivoyatlarda keladi, mana hadislarda jinlar Odam alayhissalomdan 2000 yil, yaralishdan 2000 yil avval yer yuzida mavjud bo'lgan. Va xaloqdan minnar degan iblis. Ey iblis, nimaga odamga sajda qilishlikdan bosh torting deganda, uni turpoqdan yaratding, meni o'tdan yaratding dedi. Ana shu bir eslik so'ragan ekan bir olimdan. Jahannamda o't bilan azoblar ekan Alloh, shundaymi? Ha, shunday. Ha jin o'tdan yaralgan bo'lsa, qanaqa qilib uni o'tga solib, o'tni bilan azoblaydi? Deganda hali olim juda chiroyli javob berayotgan ekanki, insonni nimadan yaratgan? Turpoqdan. Sen nimadan yaralgansan? Turpoqdan. Yerdan guvarayda olgan ekan. Mana nimadan yaralgan? Turpoqdan. Boshiga burib qonini chiqarib qo'yib turib, mana qilib azoblaydi degan ekan. Ya'ni jinni qanaqa qilib azoblashligi sizni tashvishingiz bo'lmay qo'yaversin. Parvardigor o'zi biladi qanaqa qilib azoblashligini. Yana bir tane soru yanakken, ha araq, nima uchun haram? Agar üzümden, başka narsadan, tabi halal narsalardan olingan bo'lsa, nimas haram deganda, aytgan ekan ki, oğlum, bir sıkım turp adab durup betizge çessem, azar çekersin mi? Ha yok. Ha bir sıkım su adab durup betizge çessem, azar çekersin mi? Yok. Ha endi şu turp adı su gelirleştirip, yakşıyla pişirip, kuru tutturup, başa rezgi olsan ne olur siz deganda, konu edin deganakken. Üzüm olma haramaz. Ana shu protsess akalar. O'sha jarayon harom qilib qo'yapti u narsani. Ey birodarlar, nimaga harom deb o'zi asl musulmon so'ramaydi, biz aqidamizga to'g'ri kelmaydi. Alloh harom dedimi, gap tamom.
Lekin bunaqa aqllilar chiqib qoladigan bo'lsa, islomda hamma yo'qqa javob bor. Faqat biz bilmaganligimiz uchun so'rayapmiz bu narsalarni. Boshimizga guvola yeb qolishdan burun tavba qilaylik. Alloh taolo mana iblisni jinlardan ekanligini aytadi. Hasan Basri aytadi, iblis hech qachon farishta bo'lgan emas. Jannatda qanday bo'lib qolgan? Qanday qilib jannatga kirib qolganida hal. Mana İbn Umar ve İbn Abbas'lardan keltirilgan hadiste aytiladi, cinler adamdan 2000 avval yeryüzüde yaşaganlar. Mana şu yerde cinler yaşagan buradalar. Bu sahih hadiste keltirilgan. Yeryüzüde buzgunçilikni haddidan aşırışgan. Nohaq qonlar tökgan, günahını köp qilganlarida Allah Azze ve Celle farishtalardan ibaret koşunu tushurdi. Cinler ve farishtalar ortasında cang bo'ldi. Farishtalar cinlerini yakson qilib dengizlarga, okeanlarga, orollarga surib tashadi. Jinlarda yashaydigan joylari ham ana shu dengiz va okeandagi orollar birodarlar. Sahih hadislarda keladi, iblisni suvni ustida arshi bor deydi Rasululloh. Ana shu suvdan turib, okeandan, dengizdan turib qo'shinini yer yuziga jo'natib turadi deyiladi. Iblis ana shu jinlarning yer yuzidagi podshohi, uni taxti suv ustida ashaddan odamlar ustiga yuborishligini qo'shin yuborishiga haqida ma'lumotlar bor. Yuqorida aytilgan ma'lumotlar Odam alayhissalom yaralgunga qadar bo'lgan ishlar. İnşallah keyingi suhbatimizda Odam alayhissalom yaralishi haqida so'z yuritamiz. İnşallah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.